ismi bilan boshlayman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyatda shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendinli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azibinga yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. O taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinadi. Namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qiladi. Ular sana nozil qilingan kitobga, sendan ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinadi va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigoringning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan baribir. Ular iman etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. İmanның nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iman etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iman etinglar deyilsa, biz iman etgan ahmoqlarga o'xshash iman etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlari ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iman etdik deyishdi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iman etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Allah ularni jazolaydi.
ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular tingriqqan holda yurishidi. Ana shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gaz anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib o'lib ketishdan qo'rqib quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Allah kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan shaklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surini maydonga chiqarib yiqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar bunda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok jubtilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kofirlar bo'lsa, Allah bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat
Fasıqlarnıla azdırdı. Fasıqlar Allah vədə alğandan keyin bergen vədisini buzud. Allah ulaşqı buyurğan şeyini üzüp qoyudu. Yani silərəhim qılmaydı. Yeryüzüde buzğunçılıq qılıdı. Ani şular ziyan tatqıçılardır. Allah'ni qandaqmı inkar qilsizlar ki, cansız idinglar. Allah sizlarga can berdi. Yani atanglarning pushtida, ananglarning qornida abi mani idinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allah'ning dargohiga hisob berish uchun qaytirilisizlar. Allah yer yüzüdeki hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilgichidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, yani o'rinbosar yaratiman dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihilaymiz, muqaddas deb madihilaymiz dedi. Allah men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. Allah bütün şeylerinin namlarını Adem'e öğretti. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga Adem'e qaraganda biz haqliq deydigan qarshinglarda rostchil bo'lsanglar, bu şeylerning namlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar seni bütün kemçiliklerden pak deb tanıymiz. Biz sen bildirgenden başqını bilmeymiz. Hakikaten sen hemmini bilgichidursan, hikmet bilen iş qilg'uchidursan dedi. Allah, ey Adem, ularga bu narsalarning namlarini aytib bergin dedi. Adem ularga bu narsalarning namlarini aytib bergan chaqda Allah men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turaman demaganmidim dedi. O'z vaqtida farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedik. İblis'ten başka hemmesi secde kıldı. İblis secde kılıştan baş tarttı. Tekebburluk kıldı. O kapırlardan bulup gitti. Biz Adem'ge, ey Adem, sen xotunun yani Havva bilen cennette turunla. Cennetteki nerselerden halıgınınlarca kengtaşa yep içinla. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Yani mevisidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilg'uvchilardan bo'lib qolasizlar dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi. Yani mani qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvaga, İblisqa bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlinglar to'shqicha yerlashinglar va ne'matlardan bahramon bo'linglar dedik. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Yani gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo onunğa ilham arqılıq bildirildi. Allah onun tövbesini qabul qildi. Allah haqiqatan tövbeni bekmi qabul qilg'uchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir.
ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi dedi. İnkar qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. İsroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Ma'li taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rquvchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. İsroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishga silish uchun tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavratni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uvchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinmaganlar, cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilg'uchidir. Nihoyat mehribondir. O'z vaqtida: "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz"
dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar, dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmo ortiq savob beramiz, dedik. Zulm qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartib etdi. Zulm qilg'uvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Alloh bergan rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sino cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar, ey Musa, biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlardan tarxamak, samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor, dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki, mu'minlar, Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida
Musa o'z qavmiga Allah haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Allah uni qeyrmi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Allah haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topimiz dedi. Musa Allah uning yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalini tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Allah oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Allah o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi! Shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan suv chiqadiganlarmi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilardan dumilab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi! Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Allah sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilanla ish qiladi. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan degichlarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni dozoq o'ti,
sanoqliq kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib, bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinlardan bir türküm kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ltirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'risizlar-u, ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shundoq qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz perdlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iman etadiganlar nayt az. Ularga Allah tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufti bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan Yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir.
ular üstü-üstiga g'azabga tegishlik bo'ldi. Kafirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Allah nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Mo'zayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Mo'zayga cho'qinishga buyurmaydi degan. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degan. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qolanmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turguchidir. Aniqki Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimiki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadigan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Allah kafirlarni dushman tutadi. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Allah tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlarga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va sehr o'rganish bilan kofir bo'g'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kafir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan
xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. Ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egasidir. Qandoqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allah'ның her narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimiki iymonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkora bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelgangi qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilguncha ularni afu qilinglar va kechiringlar. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsizlar. Allah haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdikan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladigan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramon bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarmi Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqirdi.
Allohning masjidlarida Allohning nomining yotqinlishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasoralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kafirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kafirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. Sen Yahudilar va Nasoralarning diniga kirmigicha ular sendan hargizmi rozi bo'lmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmi bo'lmaydi. Madadkormi bo'lmaydi. Biz ato qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kafirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. İbrahim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdamga zolimlar, ya'ni kafirlar erishamaydi dedi. O'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va omon joy qilib berdik. Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. İbrahim bilan İsmoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilguvchilar, itikobda o'ltirguvchilar, ruku qilguvchilar, sajda qilguvchilar uchun
pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Allah kafir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramand qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uvchisan, nihoyat mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan dedi. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Allah sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar, ya'ni imoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan, "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular, "Sening ilohing va ota bovullaring İbrahim, İsmoil, İsoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz" dedi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga ergishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, İsoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musaga berilgan Tavratga, İsoga berilgan İncilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz.
biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon aytgandek iymon aytsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Allah sana küpayidir. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hil mikrini bilib turg'uchidir. Allah'ның dinida ching turinglar. Allah'ның dinidan yaxshi kimning dini ba? Biz Allah'a ibodat qilg'uchilarimiz. Biz bilan Allah to'g'riliq munozirlashamsizlar. Halbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmail, İshak, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Allah obdan bilamdi. Qo'lida Allah nazil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim ba? Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. A'udhu billahi minashshaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyatda shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendilli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azipingi yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinib, namozni ado qilib, ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qilib, ular sana nozil qilingan kitobga, senden ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinib va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigoringning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan baribir. Ular iymon etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlab atgan. İmanның nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor.
haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilg'uvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iymon etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iymon etinglar deyilsa, biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshash iymon etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlari ahmoqlar. Lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iymon etdik deyishdi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular timriqqigan holda yurishidi. Ana shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gas anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib o'lib ketishdan qo'rqib quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Allah kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan shaklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surani
maydonga chiqarib yiqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchinglarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar munda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kafirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok juftilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kafirlar bo'lsa, Allah bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni ozdirdi. Fosiqlar Allah va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Allah ulashqa buyurgan shayini uzib qo'ydi. Ya'ni silarahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tatqichilardir. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida obimani edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilgichidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratiman dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihilaymiz, muqaddas deb madihilaymiz dedi. Allah, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. Allah bütün shaylarning nomlarini odamga o'rgatdi. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga odamga qaraganda biz haqliq deydigan qarshinglarda rostchil bo'lsanglar, bu shaylarning nomlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar, seni bütün kamchiliklardan pok deb tanıymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hammani bilguchidirsan. Hikmat bilan ish qilguchidirsan dedi. Allah, ey odam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin dedi. Odam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda Allah, men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni
haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turaman demaganmidim dedi. O'z vaqtida farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Takabburlik qildi. O kafirlardan bo'lib ketdi. Biz odamga: "Ey odam, sen xotuning, ya'ni Havva bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xoliqinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilguvchilardan bo'lib qolasizlar" dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi. Ya'ni mani qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvaga, iblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlinglar to'shqicha yerlashinglar va ne'matlardan bahramon bo'linglar dedik. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Ya'ni gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Alloh uning tavbasini qabul qildi. Alloh haqiqatan tavbani bekmi qabul qilguchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga agashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi dedik. Kafirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setivetmanglar. Ma'ni taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Alloh nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rqquchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rqquchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishinidir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kafirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishga selish uchun
tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavrotni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uchi kitobni, ya'ni Tavrotni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyat mehribondir. O'z vaqtida: "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz" dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmo ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilguvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartirdi. Zulm qilguvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Alloh bergan rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sino cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar: "Ey Musa, biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlaridan tarxamak, samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin" dedinglar. Musa: "Sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor" dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi.
Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki, müminlar, Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tartquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Alloh haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Alloh uni qeyrimi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Alloh haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topimiz dedi. Musa Alloh uning yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalini tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir partisi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Alloh o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi! Shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan
suv chiqirganlarmi bor. Allohdan qo'rqib tog' cho'qqilardan dumilab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi, Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Alloh sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilanla ish qiladi. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan deguchilarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni do'zax o'ti sanoqliq kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib, bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinlardan bir turkum kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ltirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'rishlaru ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shundoq qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun
ulardan azap yenikletilmaydi. Ularga yordammi qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz pardlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iman etadiganlar naayt az. Ularga Allah tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufati bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan Yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir. Ular üstü-üstüge g'azabga tegishlik bo'ldi. Kafirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Allah nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Muzayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Muzayga cho'qinishga buyurmaydi degan. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degan. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qolanmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turguchidir. Aniqki Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril Allohning amri bilan
o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimiki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadigan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Allah kafirlarni dushman tutudi. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzudi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Allah tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlarga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va sehr o'rganish bilan kofir bo'g'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kafir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan er-xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. Ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egasidir. Qandoqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimiki iymonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkora bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Allah sizlarga ular bilan
urush qilishga ruxsat qilg'ucha ularni afu qilinglar va kechiringlar. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsilar. Allah haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdi ekan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladi ekan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarmi Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar Injilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni Arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Allah hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari, Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kofirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kofirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. Sen Yahudilar va Nasaralarning diniga kirmigicha ular sendan hargizmi rozi bo'lmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni
Allah'ның azabıdan qutquzdigan hech qanday do'stmu bo'lmaydi. Madadkormu bo'lmaydi. Biz ato qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey İsrail avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. İbrahim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erishamaydi dedi. O'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va aman joy qilib berdik. Kishilarga maqomi İbrahimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. İbrahim bilan İsmoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilg'uchilar, itikobda o'ltirg'uchilar, ruku qilg'uchilar, sajda qilg'uchilar uchun pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Allah kafir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramand qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uvchisan, nihoyat mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan, kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan dedi. O'zini ahmoq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, ey o'g'illarim, Allah sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat savobi o'zlari uchundir.
Sizlərning əməllərinlərning savobi özünlər üçündür. Onlarning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar. To'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga agishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, İsaqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musaga berilgan Tavratga, İsaga berilgan Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Allah sana kifoyadir. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hil mikrini bilib turg'uchidir. Allahning dinida ching turinglar. Allahning dinidan yaxshi kimning dini bor? Biz Allohga ibodat qilg'uchilarimiz. Biz bilan Allah to'g'riliq munozirlashamsizlar. Halbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmoil, İsaq, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Allah obdan bilamdi. Qo'lida Allah nozil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim bor? Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyat shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendilli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azibinga yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishonadi.
namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qiladi. Ular sana nazil qilingan kitobga, senden ilgirki payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga ishonadi va oxiratga shaksiz ishonadi. Ani shular Parvardigoringning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kafirlarni agahlandırmamsan baribir. Ular iman etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. İmanning nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilg'uvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zdir tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iman etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iman etinglar deyilsa, biz iman etgan ahmoqlarga o'xshash iman etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zdirlar ahmoqlar. Lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iman etdik deyishadi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iman etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular tingriqqigan holda yurishidi. Ani shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga savdosi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gaz anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib, o'lib ketishdan qo'rqib, quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Alloh kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tos qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi.
qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan sheklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surini maydonga chiqarib yiqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar bunda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kafirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan ediq deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok jubtilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdanmi kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kafirlar bo'lsa, Allah bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirib va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni ozdirdi. Fosiqlar Allah va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Allah ulashqa buyurgan shayini uzib qo'ydi. Ya'ni sila rahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tatqichilardir. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida obimani edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilgichidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratiman dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihlaymiz.
muqaddas deb madihlaymiz, dedi. Allah, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman, dedi. Allah bütün şeylerinin namlarını Adem'ge öğretti. Ondan ularni periştelerge körüstüp, halife buluşqa Adem'ge qarğanda biz haqliq deydigan qarşыңlarda rastçıl bolsаңlar. Bu şeylerinin namlarını bana eğitip beringlar, dedi. Perişteler, seni bütün kemçiliklerden pak deb tanıymiz. Biz sen bildirgenden başqını bilmeymiz. Hakikaten sen hemmini bilgüçüdürsen, hikmet bilen iş kılgıçıdırsan, dedi. Allah, ey Adem, ularga bu narsalarning namlarını eğitip bergin, dedi. Adem, ularga bu narsalarning namlarını eğitip bergen çağda. Allah, men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turaman demaganmidim, dedi. O'z vaqtida farishtalarga Odamga sajda qilinglar, dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Tekebburluk qildi. O kafirlardan bo'lib ketdi. Biz Adem'ge, ey Adem, sen xotuning, yani Havva bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Yani mevasidan yemanglar. Bo'lmasa özünlarga zulüm qilg'uvchilardan bo'lib qolasizlar, dedik. Şeytan u ikkisini teyildirdi. Yani mani qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvaga, iblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda Cennetten yeryüzüge düşünler. Yeryüzüde vaqtliq acılanglar toşqicha yerlişinglar ve nimmetlerden bahramon bo'linglar, dedik. Adem Parvardigordan bir qancha söz ta'lim oldi. Yani gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Allah uning tavbasini qabul qildi. Allah haqiqatan tövbini bekmi qabul qilg'uchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi, dedik. Kafirlar ve bizning oyatlarimizni inkar qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ey İsroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Ma'li taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Halbuki sizlar kitob,
ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rqquchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rqquchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishqa silish uchun tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavratni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinmaganlar, cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyatda mehribondir. O'z vaqtida: "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz" dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmo ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilguvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartirdi. Zulm qilguvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi.
Biz onunğa Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Allah bergen rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sina cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar ey Musa, biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlaridan tarxamak, samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allah'ның g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allah'ның oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki mo'minlar Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Allah haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qilishdan Allohga seg'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Allah uni qeyrimi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Allah haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz dedi. Musa Allah uning yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi.
ular kalını tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Alloh o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushansin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi! Shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan suv chiqadiganlarmi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilardan dumalab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi! Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarda iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarda Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Alloh sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilan ish qiladi. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan degichlarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni do'zax o'ti sanoqliq kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikka, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikka sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib,
bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinglardan bir turkum kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ltirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'risizlar. Ularning asirga tushib, dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shunda qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz perdlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iman etadiganlar naiti az. Ularga Allah tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammed alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufti bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan Yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir. Ular üstü-üstüge g'azabga tegishlik bo'ldi. Kafirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Allah nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Muzayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina,
sizlar mümin emas. Chunki iman mo'zayga cho'qinishga buyurmaydi degin. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degin. Ular qilgan yomon amallari sabablik o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qolanmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turguchidir. Aniqki Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimiki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadi ekan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Allah kafirlarni dushman tutadi. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlarga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va sehr o'rganish bilan kofir bo'g'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kafir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan er-xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. Ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egasidir.
qandaqlı bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimiki iymonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkori bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelgangi qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilgucha ularni afu qilinglar va kechiringlar. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsizlar. Allah haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turguchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdikan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladigan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarmi Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni Arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yotqinlishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblasidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari, Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun
bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmu payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kofirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kofirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. Sen Yahudilar va Nasaralarning diniga kirmigicha ular sendan hargizmu rozi bo'lmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmu bo'lmaydi. Madadkormu bo'lmaydi. Biz ato qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. İbrahim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erishamaydi dedi. O'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va aman joy qilib berdik. Kishilarga maqomi İbrahimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. İbrahim bilan İsmoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilguvchilar, itikobda o'ltirguvchilar, ruku qilguvchilar, sajda qilguvchilar uchun pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Allah kafir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramon qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyatda qabul qilguvchisan, nihoyatda mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan, kitobingni
ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uchisan dedi. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar, ya'ni imoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan, "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular, "Sening ilohing va ota bovullaring İbrahim, İsmoil, Isoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz" dedi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning mu savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga agishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan Tavratga, İsoga berilgan Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Alloh sana kifoyadir. Alloh ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hil mikrini bilib turg'uchidir. Allohning dinida ching turinglar. Allohning dinidan yaxshi kimning dini bor? Biz Allohga ibodat qilguvchilarimiz. Biz bilan Alloh to'g'riliq munozirlashamsizlar. Halbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmoil, İsoq, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Alloh obdan bilamdi. Qo'lida Alloh nozil qilgan dalil isbot turib,
uni yoshirgan odamdan zolim kim bor? Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyat shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendinli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azibinga yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinib, namozni ado qilib, ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qilib, ular sana nozil qilingan kitobga, sendan ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinadi va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigorning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan baribir. Ular iymon etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. İmanның nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iymon etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iymon etinglar deyilsa, biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshash iymon etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlarilar ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Ular
müminler bilan uchrashganida biz iymon etdik deyishdi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, müminlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular tingriqqigan holda yurishidi. Ana shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gaz anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib, o'lib ketishdan qo'rqib, quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Alloh kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Alloh xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Alloh sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan shaklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surini maydonga chiqarib beqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar bunda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda, buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok jubtilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa uni
Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kafirlar bo'lsa, Alloh bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Alloh bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni la ozdirdi. Fosiqlar Alloh va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Alloh ulashqa buyurgan shayini uzib qo'ydi. Ya'ni sila rahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tatqichilardir. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar. Alloh sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida obi ma'ni edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Alloh jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Alloh yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Alloh har narsani bilguchidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga "Men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratiman" dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihlaymiz, muqaddas deb madihlaymiz dedi. Alloh: "Men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman" dedi. Alloh bütün shaylarning nomlarini odamga o'rgatdi. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga odamga qaraganda biz haqliq deydigan qarshinglarda rostchil bo'lsanglar, bu shaylarning nomlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar: "Seni bütün kamchiliklardan pok deb tanıymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hammani bilguchidirsan. Hikmat bilan ish qilguchidirsan" dedi. Alloh: "Ey odam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin" dedi. Odam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda Alloh: "Men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turaman demaganmidim" dedi. O'z vaqtida farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Takabburlik qildi. U kofirlardan bo'lib ketdi. Biz odamga: "Ey odam, sen xotining, ya'ni Havvo bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilguvchilardan bo'lib qolasizlar" dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi. Ya'ni ma'ni qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvoga, İblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlinglar to'shqicha yerlishinglar va ne'matlardan
bahramon bo'linglar dedik. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Ya'ni gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Allah uning tavbasini qabul qildi. Allah haqiqatan tavbani bekmi qabul qilguchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi dedik. Kofirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. İsrail avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Menmi sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Ma'ni taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni untumsizlar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rqquchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rqquchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. İsrail avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishga selish uchun tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavratni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinmaganlar, cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi.
Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tövbini haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyatda mehribondir. O'z vaqtida ey Musa, Allahni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmo ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilguvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartirdi. Zulm qilguvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Allah bergan rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sina cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar ey Musa, biz bir xil yemaklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlaridan tarxamak, samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki mo'minlar Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramon bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi
shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Allah haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Allah uni qeyrimi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Allah haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz dedi. Musa Allah uning yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalini tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Allah oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Allah o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushansin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi! Shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan suv chiqadiganlarmi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilardan dumalab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi! Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Allah sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilanla ish qiladi.
kitobni o'z qo'llari bilan yezib uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan deguchilarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni do'zax o'ti sanoqli kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib, bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinlardan bir türküm kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ldirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'risizlar-u, ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shunda qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ana shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz pardlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Alloh ularga la'nat qildi. Ulardan iymon etadiganlar nihoyat az. Ularga Alloh tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammed aleyhisselamni vasıta qilib kafirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufti bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Alloh kafirlarga
ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Alloh nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir. Ular üstü-üstüge g'azabga tegishlik bo'ldi. Kafirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Alloh nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Muzayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Muzayga cho'qinishga buyurmaydi degan. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degan. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qololmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turguchidir. Aniqki Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimiki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadi ekan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Alloh kofirlarni dushman tutadi. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlarga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va
sehr o'rganish bilan kofir bo'lg'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kofir bo'lmag'in demagicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allah'ның ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular canlarının bedeliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. Ey mu'minlar, payg'ambarga Ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egisidir. Qandaqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimiki iymonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkori bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilg'ucha ularni afu qilinglar va kechiringlar. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsizlar. Allah haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdikan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladigan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi.
Nasaralarmı Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni Arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Allah'ның masjidlarida Allah'ның nomining yotqinlishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Allah hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kafirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kafirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. Sen Yahudilar va Nasaralarning diniga kirmigicha ular sendan hargizmi rozi bo'lmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmi bo'lmaydi. Madadkormi bo'lmaydi. Biz ato qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kafirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. İbrahim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdamga zolimlar, ya'ni kafirlar erishamaydi dedi.
o'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va omon joy qilib berdik. Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. İbrahim bilan İsmoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilguvchilar, itikobda o'ltirguvchilar, ruku qilguvchilar, sajda qilguvchilar uchun pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlandirgin dedi. Allah kafir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramon qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilguvchisan, nihoyat mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan, kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilguvchisan dedi. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Allah sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar, ya'ni imoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan, "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular, "Sening ilohing va ota bovullaring İbrahim, İsmoil, Isoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz" dedi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning mu savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga ergishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning
avlodlarga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan Tavratga, Isoga berilgan Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Allah sana kifoyadır. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hil mikrini bilib turg'uchidir. Allah'ның dinida ching turinglar. Allah'ның dinidan yaxshi kimning dini ba? Biz Allah'ga ibodat qilg'uchilarimiz. Biz bilan Allah to'g'riliq munozirlashamsizlar. Halbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmail, İshak, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Allah obdan bilamdi. Qo'lida Allah nozil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim ba? Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyatda shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendinli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azipingi yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinib, namozni ado qilib, ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qilib, ular sana nozil qilingan kitobga, senden ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinadi va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigorining to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kofirlarni ogohlantiramsan, ogohlantirmamsan baribir. Ular
iman etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlab atgan. İmanning nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirib etdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zdir tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iymon etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iymon etinglar deyilsa, biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshash iymon etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zdirlar ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iymon etdik deyishadi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular timriqqigan holda yurishidi. Ana shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gaz anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib o'lib ketishdan qo'rqib quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Allah kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolgani tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi.
bulutdan yağmur yağdırıp berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yağmur orqali turli meyvelarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sherigi yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan sheklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surini maydonga chiqarib yiqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar bunda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kafirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan ediq deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok jubtilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdanmi kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kafirlar bo'lsa, Allah bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdiradi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni la ozdiradi. Fosiqlar Allah va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzadi. Allah ulashqa buyurgan shayini uzib qo'yadi. Ya'ni silarahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tatqichilardir. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida obimani edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilgichidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratiman dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihlaymiz, muqaddas deb madihlaymiz dedi. Allah, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. Allah bütün şeylerinin namlarını Adem'ge öğretti. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga Adem'ge qaraganda biz haqliq deydigan qarshinglarda rostchil bo'lsanglar, bu şeylerning namlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar, seni bütün kamchiliklardan pok deb tanıymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen
hammani bilguchidirsan, hikmat bilan ish qilguchidirsan, dedi. Allah, ey odam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin, dedi. Odam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda Allah, men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayiblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishinglarni bilib turaman demaganmidim, dedi. O'z vaqtida farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblis'tin başqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Takabburlik qildi. U kofirlardan bo'lib ketdi. Biz odamga: "Ey odam, sen xotining, ya'ni Havvo bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilguvchilardan bo'lib qolasizlar," dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi. Ya'ni mani qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvoga, İblisqa bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlinglar to'shqicha yerlashinglar va ne'matlardan bahramon bo'linglar, dedik. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Ya'ni gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo onunğa ilham orqali bildirildi. Allah uning tavbasini qabul qildi. Allah haqiqatan tavbani bekmi qabul qilguchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi, dedik. Kofirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Manga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Menmi sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Ma'ni taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilguvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rquvchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda
tamam jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishqa silish uchun tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavrotni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uchi kitobni, ya'ni Tavrotni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyat mehribondir. O'z vaqtida: "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz" dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmo ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilguvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartib etdi. Zulm qilguvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Allah bergan rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sina cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar: "Ey Musa, biz bir xil yemaklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlaridan tarxamak
samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar bor, dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki, mu'minlar, Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramon bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Alloh haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyurdi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Alloh uni qeyrimo emas, yoshmo emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Alloh haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'xlandirdigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz dedi. Musa Alloh uning yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalini tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Alloh o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi.
sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi, shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan suv chiqadiganlarmi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilardan dumalab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa, yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi, Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Alloh sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilanla ish qiladi. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan degichlarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni do'zax o'ti sanoqliq kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib, bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinlardan bir türküm kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ldirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'risizlar-u, ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni
Tevratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar? Sizlardan shunda qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz pardlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iman etadiganlar naiti az. Ularga Allah tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufti bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan Yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir. Ular üstü-üstiga g'azabga tegishlik bo'ldi. Kofirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Allah nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va Tavratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Muzayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Muzayga cho'qinishga buyurmaydi degan. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degan. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki
ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rasan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qololmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turg'uchidir. Aniqki Cibrilga düşman bo'lgan odam Allohga düşmandir. Chunki u, ya'ni Cibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimiki Allohni, Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Cibrilni, Mikailni düşman tutadi ekan, Allohni düşman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Allah kafirlarni düşman tutadi. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Ularni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahdi tuzishsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va sehr o'rganish bilan kofir bo'g'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kafir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan er-xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajabmi yomon ish ekanligini koshki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Koshki ular buni bilsa edi. Ey mu'minlar, payg'ambarga Ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egasidir. Qandoqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar?
kimiki imonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkori bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilguncha ularni afu qilinglar va kechiringlar. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsilar. Alloh haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turguchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdi ekan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladi ekan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarmi Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari, Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kofirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kofirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan.
Sen Yahudilar ve Nasaralarning diniga kirmigicha ular senden hergizmi razı bo'lmaydi. Ey Muhammed, ularga aytqin ki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmi bo'lmaydi. Madadkormi bo'lmaydi. Biz ato qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Ibrohim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. Ibrohim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erishamaydi dedi. O'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va aman joy qilib berdik. Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. Ibrohim bilan Ismoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilg'uchilar, itikobda o'ltirg'uchilar, ruku qilg'uchilar, sajda qilg'uchilar uchun pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida Ibrohim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Allah kofir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramand qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida Ibrohim bilan Ismoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uvchisan, nihoyat mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan, kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan dedi. O'zini ahmoq qilganlardan boshqa kim Ibrohimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga
Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar, ya'ni imoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan, "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular, "Sening ilohing va ota bo'g'laring İbrahim, İsmoil, Isoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz" dedi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning mu savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga ergishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, Isoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga berilgan Tavratga, İsoga berilgan Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Alloh sana kifoyadir. Alloh ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Hil mikrini bilib turg'uchidir. Allohning dinida ching turinglar. Allohning dinidan yaxshi kimning dini bor? Biz Allohga ibodat qilguvchilarimiz. Biz bilan Alloh to'g'riliq munozirlashamsizlar. Holbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmoil, İsoq, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Alloh obdan bilamdi. Qo'lida Alloh nozil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim bor? Alloh sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyatda shafqatlik va
mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyatda shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendilli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azipingi yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga boshlig'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinib, namozni ado qilib, ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qilib, ular sana nozil qilingan kitobga, senden ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinib va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigorning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan baribir. Ular iman etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlab atgan. İmanның nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iman etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iman etinglar deyilsa, biz iman etgan ahmoqlarga o'xshash iman etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlarilar ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iman etdik deyishdi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iman etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular timriqqigan holda yurishidi. Ani shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik elish uchun
o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yo'ritganda Allah ularning o'tining yo'riqini o'chiribdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gastur, ya'ni gaz anglayolmagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir. Ya'ni gachi so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Kordur. Ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmomilik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan go'yo chaqmoq so'qib etib o'lib ketishdan qo'rqib quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Allah kofirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mengib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisi edi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zishliqida binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib tursizlar. Bandimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan sheklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surini maydonga chiqarib yiqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiringlar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rostchil bo'lsanglar. Agar bunda qilolmasanglar, hargizg'u qilolmaysizlar. Kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin. Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyodami rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar beriladi. Jannatlarda ularga pok juftilar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Allah haqiqatan pasha va uningdanmi kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bo'lsa, uni Parvardigori tarafidan nozil bo'lgan haqiqat deb biladi. Kofirlar bo'lsa, Allah bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni uni tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni la ozdirdi. Fosiqlar Allah va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Allah ulashqa buyurgan shayini uzib qo'ydi. Ya'ni silarahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tatqichilardir.
Allah'ni qandoqmi inkor qilasizlarki? Jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida obi ma'ni edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allah'ning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah her narsani bilgichidir. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratiman dedi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan? Halbuki biz bo'lsak seni pok deb madihlaymiz, muqaddas deb madihlaymiz dedi. Allah, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. Allah bütün şeylerinin namlarını Adem'ge öğretti. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga Adem'ge qaraganda biz haqliq deydigan qarshinglarda rostchil bo'lsanglar, bu şeylerning namlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar, seni bütün kamchiliklardan pok deb tanıymiz. Biz sen bildirgandin boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hammani bilguchidirsan. Hikmat bilan ish qilguchidirsan dedi. Allah, ey Adem, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin dedi. Adem ularga bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilguvchilardan bo'lib qolasizlar dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi. Ya'ni mani qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Odamga, Havvoga, iblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlinglar to'shqicha yerlashinglar va ne'matlardan bahramon bo'linglar dedik. Odam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi. Ya'ni gunohining kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Allah uning tavbasini qabul qildi. Allah haqiqatan tavbani bekmi qabul qilguchidir. Bandalarga nihoyatda mehribondir. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi dedik. Kafirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendilla qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Ma'li taqvodorlik qilinglar. Haqni botilga, ya'ni Allah nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar.
haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar. Zakatni beringlar. Ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmsizlar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar? Sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rquvchilar, ya'ni kamtarlik bilan Allohga bo'ysunguchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigoriga cho'qim muloqot bo'ladiganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib boradiganligiga jazman ishonadi. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Kishi kishiga asqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erishamaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan, o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishga silish uchun tirik qoldirgan Firavun guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik. Va Firavun guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. O'z vaqtida Musoga 40 kecha o'tgandan keyin Tavratni nozil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shuningdan keyin shukr qilsin deb sizlarni afu qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni botildan ayirg'uchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Munda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bakmi qabul qilguchidir. Nihoyat mehribondir. O'z vaqtida: "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagicha sana hargiz ishonmaymiz" dedinglarda, sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Sizlarga bulutni soyvan qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'dunini tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok, shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matlarimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. O'z vaqtida Musa orqali ajdodinglarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar. Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin denglar. Gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texmi ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni
boshqa so'zga o'zgartib etdi. Zulm qilg'uvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Allohga osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga Hasan bilan toshni urg'in dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Allah bergan rizqdan yanglar va ichinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. O'z vaqtida Sina cho'lida taranjibin va bo'dini bilalla oziqlanayotganinglarda sizlar ey Musa, biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zaminning ko'ktatlardan tarxamak, samsaq, yesmuq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshini nacharga tegishamsizlar? Ya'ni piyoz, samsaq, ko'ktatni taranjibin bilan bo'dinidan ortiq ko'ramsizlar? Biror shaharga kiringlar. Shu yerda tiligininglar ba dedi. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishlik bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Allohga osiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Shubhisizki mo'minlar Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qing'uchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigoringning qishida o'z ajridan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. O'z vaqtida biz sizlardan chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azobga qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edik. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasaydi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'latdinglar. Oranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qandoq qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaz nasihat qildik. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Alloh haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyuruydi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa johillardan, ya'ni masxir qilg'uvchilardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga qandoq kala ekanligini bayon qilsin dedi. Musa Alloh uni qeyrimi emas, yoshmi emas, o'ttir yosh bo'lsin deb aytdi. Sizlar buyurilganni qilinglar dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilginki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdiki, Alloh haqiqatan uning rangi qarg'uvchilarni zo'qlandiradigan sap seriq bo'lsin dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilgin. Uning qandoq ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa
uni biz cho'qim topamiz dedi. Musa Allah uning yer haydab ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida seriqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalini tepib kelib bo'g'izladi. Ular savol so'raverganlikdan buni o'rinlayolmag'ili tas qoldi. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ltirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalining bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Allah o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Ey Yahudilar jamoasi! Shuningdan keyin, ya'ni shonliq mo'jizalarni ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Toshdak yoki toshdanmi qattiq qetib ketdi. Toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ladiganlari bor. Yerilib orasidan suv chiqadiganlarmi bor. Allohdan qo'rqib, tog' cho'qqilardan dumilab tushadiganlarmi bor. Demak, tosh yumshaydi. Sizlarning dilinglar bo'lsa yumshamaydi va ta'sirlanmaydi. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar jamoasi! Davitinglar orqali Yahudilarning iymon etishini umid qilamsizlar? Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasdan o'zgartirdi. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pokit ko'rsatsin deb Alloh sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudilar o'zlarining yo'shirin va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni uqmaydi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalarni biladi. Gumon bilanla ish qiladi. Kitobni o'z qo'llari bilan yezib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan degichlarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Ular bizni do'zax o'ti sanoqliq kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degan. Undaq emas. Sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish aqribolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Oranglardagi ozg'ini kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdanglardan yenib olasizlar.
o'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtinglardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ahdini buzib, bir-biringlarni o'ltirdinglar. İçinlardan bir türküm kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa, fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ltirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'risizlar-u, ularning asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qolishini ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishinib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shundoq qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliqqa qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Shak shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uningdan keyin orqama-orqa payg'ambarlar avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambar ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar. Ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ular dillarimiz pardlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iman etadiganlar nayt az. Ularga Allah tarafidan ulardagi kitob, Tavratni tasdiqlaydigan kitob, Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. İlgiri ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular biladigan, ya'ni Tavratda sufati bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Allah kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tugantisini inkor qilgan Yahudilarga la'nat qildi. Yahudilarning Allah nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarligini xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzidandir. Ularning o'zlarini, ya'ni imonini kufrga setishi ajab yomon ishdir. Ular ustiga g'azabga tegishlik bo'ldi. Kofirlar xorlig'ichi azobga duchor bo'ladi. Ularga Allah nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nozil qilingan kitobga, ya'ni Tavratga iymon keltiramiz deydi. Uningdan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'lidagi kitobni tasdiq qilguchidir. Ularga sizlar Tavratga ishonadigan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur tig'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar. Bo'lmasa ustinglarga tog'ni tashlaymiz deb tur tig'ini ustinglarga tikladik. Va
Tevratga quloq selinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga osiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillarga Mo'zayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuridikina, sizlar mo'min emas. Chunki iymon Mo'zayga cho'qinishga buyurmaydi degin. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar degin. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Allah zolimlarni obdan bilgichidir. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsan. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qolanmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turguchidir. Aniqki Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni, dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'rib etadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'g'ini va sehr o'rganish bilan kofir bo'g'ini yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut Marut deyiladigan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz. Kofir bo'lmag'in demigicha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan er-xotinni bir-biridan ayirib etadigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Halbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan ulardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egasidir. Qandoqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, o'rniga uningdan ortiq yoki uningga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan? Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan? Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Ular, ya'ni Yahudilar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambaringlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimiki iymonini kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ladi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkora bo'lgandan keyin hasad qilish yuzasidan sizlarni iymoninglardan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilguvchi ularni afu qilinglar va kechiringlar. Alloh
haqiqatan har narsaga qodirdir. Namozni ado qilinglar. Zakotni beringlar. O'zinglar uchun ishlagan har qanday yaxshi amal bo'lsa, Allohning dargohida uning savobini topsilar. Allah haqiqatan qilgan amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi deyishdi. Bu ularning quruq orzusidir. Agar so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, dalilinglarni keltiringlar dedim. Undaq emas. Kimiki yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirdikan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qiladigan, u Parvardigorning dargohida savobdan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda hech qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Yahudilar Nasaralarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasaralarmi Yahudilarning hech qanday asosi yo'q. Ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni Yahudilar Tavratni, Nasaralar İncilni o'qiydi. Bilimsiz odamlar, ya'ni arab mushriklarimi ular degandek dedi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardanmi zolim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holdala kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi. Oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilgichidir. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning balasi ba deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va ziminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Bilmaydiganlar, ya'ni Quraysh kafirlari, Allah nima uchun biz bilan so'zlashmaydi yoki nima uchun bizga rost payg'ambarlikning dalili sifatida biror mo'jiza kelmaydi deydi. Ulardan burun o'tganlarmi payg'ambarlarga shundoq so'zni qilgan edi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Oyatlarimizni jazman ishonadigan, ya'ni haqiqat izlaydigan qavm uchun haqiqatan bayon qildik. Biz seni haqiqatan mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kafirlarni do'zax azobidan ogohlantirguchi qilib, haq din bilan avatdik. Sen ahli do'zax, ya'ni kafirlardan iymon etmaganlar to'g'risida javobgar emassan. Sen Yahudilar va Nasaralarning diniga kirmigicha ular sendan hargizmi rozi bo'lmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, to'g'ri yo'l faqat Allohning yo'lidir. Sana ilm kelgandan keyin, ya'ni pokitlik haqiqat sana oshkora bo'lgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga agishadigan bo'lsang, seni Allohning azobidan qutqizadigan hech qanday do'stmi bo'lmaydi, madadkormi bo'lmaydi. Biz
ata qilgan kitobni tegishlik ravishda o'qiydiganlar bor. Ani shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda hamma jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidisi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Allah uningga seni cho'qim kishilarga dinni peshvo qilaman dedi. İbrahim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erishamaydi dedi. O'z vaqtida biz Ka'bani kishilar uchun jam bo'ladigan joy va omon joy qilib berdik. Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar dedik. İbrahim bilan İsmoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavob qilg'uchilar, itikobda o'ltirg'uchilar, ruku qilg'uchilar, sajda qilg'uchilar uchun pok tutishni buyurdik. O'z vaqtida İbrahim, Parvardigorim, bu yerni, ya'ni Makkani tinish shahar qilib bergin. Aholisidan Allohga va oxirat kuniga iymon etganlarni turli mevalar bilan rizqlantirgin dedi. Allah kofir bo'lgan odamni rizqdan ozg'ini muddat, ya'ni hayotligida bahramand qilaman. Ondan keyin uni oxiratda do'zaxga haydayman dedi. Bu nima degan yomon oqibat. O'z vaqtida İbrahim bilan İsmoil Ka'baning ulini qo'pirib etib, Parvardigorimiz, bizning xizmatimizni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'utsan. Niyatimizni bilib turg'utsan. Parvardigorimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hajjimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin. Chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uvchisan, nihoyat mehribonsan. Parvardigorimiz, ularning ichidan oyatlaringni ularga tilovat qilib berdigan, kitobingni, ya'ni Qur'onni, hikmatni, ya'ni pok sunnatni ularga o'rgatadigan, ularni mushriklik va gunohlardan pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Haqiqatan sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan dedi. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. İbrahim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, ey o'g'illarim, Allah sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon petinglarcha o'linglar, ya'ni imoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar dedi.
Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar deb so'radi. Ular sening ilohing va ota bovullaring İbrahim, İsmoil, İsaqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz dedi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning mu savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Ular Yahudi yoki Nasara bo'linglar, to'g'ri yo'l topsilar deydi. Undaq emas. Biz İbrahimning islomga uyg'un diniga agishimiz. U mushriklardan emas edi degin. Aytinglarki, Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, İbrahimga, İsmoilga, İsaqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musaga berilgan Tavratga, İsaga berilgan İncilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilgan kitoblarga iymon etdik. Ulardan hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni Yahudilar va Nasaralarga o'xshash, ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunguchilarmiz. Agar ular, ya'ni ahli kitob sizlar iymon etgandek iymon etsa, albatta to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular iymondan yuz o'risa, sen bilan adovatda bo'lgan bo'ladi. Ularga qarshi Allah sana kifoyadir. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ilm mikrini bilib turg'uchidir. Allahning dinida ching turinglar. Allahning dinidan yaxshi kimning dini bor? Biz Allohga ibodat qilguvchilarimiz. Biz bilan Allah to'g'riliq munozirlashamsizlar. Halbuki u ham bizning Parvardigorimiz, ham sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Biz Allohga sodiqmiz degin. Yoki İbrahim, İsmoil, İsaq, Yaqub va uning avlodi Yahudi idi yoki Nasara idi demsizlar. Aytqinki, ularning qaysi dinda ekanligini sizlar obdan bilamsizlar yoki Allah obdan bilamdi. Qo'lida Allah nozil qilgan dalil isbot turib, uni yoshirgan odamdan zolim kim bor? Allah sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallari o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Avlod ovozliq asarlari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sura Fatiha 7 oyat. Makkadan nozil bo'lgan, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Allah nihoyat shafqatlik va mehribondir. Qiyomat kunining egisidir. Rabbimiz, sana ibodat qilamiz va sendilli yordam tilaymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlig'in. G'azibinga yo'liqqanlarning va ozg'anlarning yo'liga emas,
sen in'om qilganlarning yo'liga boshlag'in. Sura Baqara Madinadan nozil bo'lgan 286 oyat. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishinib, namozni ado qilib, ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qilib, ular sana nozil qilingan kitobga, sendan ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishinadi va oxiratga shaksiz ishinadi. Ani shular Parvardigoringning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ani shular baxtga erishguchilardir. Shubhisizki kafirlarni ogohlantirmamsan baribir. Ular iman etmaydi. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. İmanның nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardlangan. Haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondik deguchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi. Ya'ni og'zida ishondik degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ularning dillarida kesal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Allah ularning kesilini kuchaytirdi. Yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Ularga, ya'ni munofiqlarga iman etgan kishilardek, ya'ni sahobalardek chin ko'nglingiz bilan iman etinglar deyilsa, biz iman etgan ahmoqlarga o'xshash iman etamdik deydi. Bilinglarki, ularning o'zlari ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Ular mu'minlar bilan uchrashganida biz iman etdik deyishdi. Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlar bilan yolg'iz joyda tepishqanda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan billimiz. Faqat tilimizning uchida iman etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular tingriqqan holda yurishidi. Ani shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi